Hayot savoliga javob izlar ekanman, men xuddi o'rmonda adashib qolgan odamda kechadigan tuyg'uni kechirdim. Yura yura o'rmon chetidagi yalanglikka chiqdim. Bir daraxt tepasiga chiqib, olis-olislardagi hududsiz makonni ko'rdim. Ammo unda bironta ham imorat yo'q va bo'lishi ham mumkin emas edi. Qaytib o'rmon qariga kirdim. U yerda zulmat hukmron edi. Bu yerda ham bironta imorat yo'q edi. Shu ahvolda inson bilimlari o'rmonida tentirab yurdim. Bir tomonimda matematik bilimlar va tajribaga asoslangan bilimlar yog'dusi. Mening ko'z o'ngimda ravshan ufqlarni namoyon etdi. Biroq ular shunday ufqlar ediki, uni mo'ljallab borib, bironta ham imoratga yo'liqa olmasding. Chunki imoratning o'zi yo'q edi. Ikkinchi tomonimda ilmi aqdiyaga mansub ilmlar zulmati. Men bu zulmat qariga kirib borganim sari zulmat quyuqlashgandan quyuqlashib borardi. Nihoyat ichonch hosil qildimki, qutulishning iloji yo'q va bo'lish ham mumkin emas. Bilimlarning nurli tomonlariga mahliyo bo'lib yurib, anglardimki, men savoldan o'zimni olib qochyapman, xolos. Mening nigohim qarshisida namoyon bo'lgan ufqlar har qancha ravshan, har qancha jozibador bo'lmasin, bu intihossiz ilmlar qo'yniga sho'ng'imoq har qancha maroqli bo'lmasin, men endi yaxshi anglardimki, ular, ya'ni bu bilimlar menga qancha kamroq kerak bo'lsa, mening savolimga javob berishdan qancha uzoq bo'lsa, shunchalik ravshanroq edilar. Ha, ilm fan shu qadar matonat bilan nimalarni bilishni istashi endi menga ma'lum derdim o'zimga o'zim. Ammo bu yo'lda mening hayotim ma'nosi haqidagi savolga javob yo'q. Ilmi aqliya sohasida esa bilardimki, ilmning maqsadi to'g'ridan-to'g'ri mening savolimga javob berishga qaratilgan bo'lishiga qaramay, balki ayni shu qaratilgani tufayli bo'lsa ham ajab emas, men o'z-o'zimga bergan javobdan boshqa javob yo'q edi. Mening hayotimning qanday ma'nosi bor? Hech qanday. Yoki mening hayotimdan nima chiqadi? Hech narsa. Yoki hamma mavjud narsa nima uchun mavjud va men nima uchun mavjudman? Mavjudliging uchun mavjudsan. Insoniyat ilmning bir tomonini so'roqqa tutib, men so'ramagan narsalarim haqida behisob miqdorda aniq javoblar oldim. Ular yulduzlarning kimyoviy tarkibi, quyoshning Gerkules yulduzlari turkumi sari harakati, inson va uning turlarining kelib chiqishi, cheksiz kichik atomlarning shakllari, efirning cheksiz kichkina vaznsiz zarralarining tebranish haqidagi javoblar edi. Ammo mening hayotimning ma'nosi nimada degan savolimga bilimlarning bu sohasi beradigan javob bir xil edi. Sen mening hayotim deb atayotgan narsaning aynan o'zisan. Sen zarralarning muvaqqat tasodifiy qo'shiluvisan. Bu zarralarning bir-biriga ta'siri, o'zgarishi sen mening hayotim deb ataydigan narsani barpo etadi. Bu qo'shiluv bir necha muddat amal qilib turadi. Keyin bu zarralarning o'zaro aloqasi to'xtaydi. Shunda sen hayotim deb ataydigan narsa ham to'xtaydi. Ana unda sening savollaring ham to'xtaydi. Sen tasodifan qorilib qolgan bir tutam allanimasan. Bu bir tutam allanima chiriydi. Shu allanimaning chirishini sen o'zimning hayotim deb ataysan. Allanima shataloq otib yugurib ketadi. Shu bilan chirish ham tugaydi. Hamma savollar ham to'xtaydi. Ilmlarning aniq tomoni shunaqa javob beradi. Agarda u o'z asoslariga qat'iy amal qilish niyatida bo'lsa, boshqa gap ayta olmaydi ham. Bunaqa javobdan ma'lum bo'ladiki, javob savolga javob bermas ekan. Men hayotimning ma'nosini bilmog'im kerak. Sening hayoting cheksiz bir narsaning zarrasidir degan gap nafaqat hayotimga ma'no baxsh etmaydi, balki bo'lishi mumkin bo'lgan har qanday ma'noni mahv etadi. Tajribaga asoslangan aniq ilmlarning bu tomoni aqli ilmiya bilan g'ira-shira til biriktirib, hayotning ma'nosi taraqqi etishda va bu taraqqi etishga ko'maklashuvda der ekan. Bu gapni ham o'zining mujmalligi va xiraligiga ko'ra javob qatorida hisoblab bo'lmaydi. Bilimlarning boshqa tomoni, ya'ni ilm-aqliya o'z asoslariga qat'iy amal qilib, bu savolga bevosita javob berar ekan. Hamma asrlarda va hamma joyda faqat bitta javobni aytib kelgan va hozir ham shuni aytadi. Dunyo cheksiz va anglab bo'lmaydigan bir narsa. Inson hayoti ana shu anglab bo'lmaydigan narsaning anglab bo'lmaydigan bir bo'lagi.
Men yana ilmi aqliya bilan tajribaga asoslangan ilmlarning til biriktirishi oqibatida paydo bo'ladigan huquqshunoslik, siyosatshunoslik, tarixshunoslik deganga o'xshash chala ilmlarning keraksiz ortiqcha yukini istisno qilaman. Bu ilmlarga ham yana mutlaqo xato qilgan holda taraqqiyot, mukammallashuv tushunchalarini olib kiradilar. Faqat farq shundaki, aniq fanlarda hamma narsaning taraqqiyoti haqida gapirilardi. Bu yerda esa gap odamlar hayotining rivoji haqida ketadi. Ammo har ikkovidagi xato bir xil. Cheksiz narsaning taraqqiyoti, mukammallashuvi na maqsadga, na yo'nalishga ega bo'la olmaydi va mening savolimga nisbatan hech narsa deb javob bera olmaydi. Ilm-aqliyaga xos ilmlar chinakam falsafaga o'xshab aniq ish yuritadigan bo'lsa, faqat mavjud hodisalarni yangi falsafiy kataklarga joylab, ularni yangi nomlar bilan atashga xizmat qiluvchi o'sha Schopenhauer aytgan professorona falsafa bo'lmasa, filosof eng muhim masalani nazariyadan qochirmasa, uning beradigan javobi hamisha bitta bo'ladi. Bu javob Suqrot, Schopenhauer, Sulaymon payg'ambar, Buddha tomonidan berilgan javobdir. Biz hayotdan qay darajada uzoqlashsak, faqat shu darajada haqiqatga yaqinlashib boramiz. Degan ekan Suqrot o'limga tayyorgarlik ko'rayotganida. Haqiqatni sevguvchi bizlar hayotda nimaga intilamiz? Tanimizdan mosuvo bo'lishga va tan hayotidan kelib chiquvchi jamiki yovuzlikdan xalos bo'lishga intilamiz. Shundoq ekan, ajal eshigimizni qoqib kelganda biz nechuk xursand bo'lmaylik. Donishmand odam butun umri davomida o'limni izlaydi. Shuning uchun o'lim unga qo'rqinchli emas. Dunyoning ichki mohiyatini iroda deb anglab, deydi Schopenhauer. Va bu iroda tabiatning ko'r kuchlarining ongsiz intilishlaridan boshlab, insonning ong to'la faoliyatigacha hamma hodisalarda moddiy tarzda namoyon bo'lishini e'tirof etgan bilan biz bir natijani mutlaqo chetlab o'ta olmaymiz. Irodani erkin inkor etish bilan birga, uning o'z-o'zini mahv etish bilan birga hamma hodisalar g'oyib bo'ladi. Moddiylikning hamma bosqichlaridagi doimiy intilishlar hamda bemaqsad va beistirohat ro'y beradigan mayllar, holbuki butun olam shu intilishlar va mayllarda hamda ular orqali voqe bo'ladi. Yo'q bo'ladi. Xilma-xil muntazam shakllari yo'qoladi. Shakllar bilan birga uning hamma hodisalari o'zining umumiy shakllari bilan birga makoni va zamoni bilan birga g'oyib bo'ladi. Va nihoyat uning eng so'nggi asosini shakli, subyekt va obyekt ham yo'q bo'ladi. Iroda bo'lmasa tasavvur ham yo'q, dunyo ham yo'q. Bizning qarshimizda albatta yolg'iz hech narsa qoladi. Ammo ana shu hechlikka o'tishga to'sqinlik qiladigan narsa bizning tabiatimizdir. Tabiatimiz esa yashashga ishtiyoqimizdan, irodamizdan o'zga narsa emas. Bizning dunyoyimiz kabi o'zimiz ham tarkiban ana shu irodadan iboratmiz. Biz hechlikdan qo'rqib, dahshatga tushamizmi yoxud ayni shundoq yashashni istaymizmi? Buning faqat bitta ma'nosi bor. Bizning o'zimiz turgan bitganimiz ana shu yashash ishtiyoqidan iboratmiz. Undan o'zga narsa emasmiz va undan boshqa hech narsani bilmaymiz. Shuning uchun o'zimiz irodaga to'la bo'lsak, biz uchun iroda mutlaqo mahv etilgandan keyin nima qoladi? Hech narsa. Biroq aksincha ham shunaqa. Agar kimlardadir iroda o'zgarib qolgan bo'lsa va o'z-o'zidan yuz o'girgan bo'lsa, ular uchun bizning voqei dunyoyimiz jamiki quyoshlari va jamiki somon yo'llari bilan birga hech narsadan o'zga emas. 6-bo'lim. Hamma narsa behudadir, deydi Sulaymon payg'ambar. Behudadan behuda, nimaiki bo'lsa, bari behuda. Odamzod quyosh nurlari ostida terga pishib mehnat qiladi. Bundan unga nima naf? Avlodlar ketadi, avlodlar keladi. Yer esa mangu qoladi. Nima bo'lgan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Nima ro'y bergan bo'lsa, o'sha ro'y beradi. Bu yorug' dunyoda hech qanaqa yangi narsa yo'q. Ba'zan biron narsa tilga tushadi. Qara, bu yangilik deyishadi. Ammo bu bizdan avval necha asrlar muqaddam ro'y bergan bo'ladi. O'tganlarni xotirda saqlamaymiz.
Ammo bundan keyin bo'ladigan narsalar ham bizdan keyin bo'ladiganlarning xotirasida saqlanib qolmaydi. Men Yekleziast Quddusi Sharifda Isroil ustidan podsho edim. Ko'nglimda bir xohish uyg'onib, yer yuzida ro'y berayotgan voqealarning hammasini tadqiq etmoqchi va aql tarozusidan o'tkazmoqchi bo'ldim. Bana odamga Xudo shu og'ir mashg'ulotni ravo ko'radi. Bu yorug' dunyoda bo'layotgan ishlarning hammasini ko'rdim. Ko'rdim, bari behuda, bekorga jonni qiynamang. Yurakdan chiqarib o'zimga dedim: "Mana, sen oliy martabaga erishding. Mendan avval Quddusi Sharifda mavjud bo'lgan jamiki donolikdan ortiqroq donolikka erishding. Mening qalbim ham ko'p donoliklar ko'rdi, ko'p bilimlarga oshno bo'ldi. Shunda men butun qudratimni donolikni anglashga, farosatsizlik bilan ahmoqlikni anglashga baxsh etdim. Ammo bildimki, bularning bari jonga jabr ekan. Sababki, donolik ko'p joyda g'ussa ko'p bo'lar ekan. Bilimi ko'p odamning boshi qayg'udan chiqmas ekan. Shunda men o'zimga dedim: "Qani, seni bir xurramlik sinovidan o'tkazay. Yaxshilikdan lazzatlanay. Ammo bu ham behuda ekan. Kulgi haqida bu bema'nilik dedim. Xurramlik to'g'risida esa u nima qilyapti dedim. Keyin ich-ichimdan chiqarib, tanamni sharob bilan lazzatlantirmoqchi bo'ldim. Yana shuni ixtiyor etdimki, ko'nglim donolikni rahnamo deb bilgani holda o'zim hamoqatning nimaligini ham bilmay, toki bani odam uchun nima yaxshi ekanini o'z ko'zim bilan ko'ray. Ular bu yorug' dunyoda kechiradigan qisqagina umrlarida nima ishlarni qilmoqlari kerakligini bilay. Men katta ishlarni amalga oshirdim. O'zimga imoratlar qurdim, tokzorlar barpo etdim. O'zimga bog'lar yaratdim va u yerda har xil mevali daraxtlar o'tkazdim. Bog'rog'larni, u yerda o'sayotgan daraxtlarni sug'orish uchun hovuzlar qazdirdim. O'zimga mulozimlar va kanizlar oldim. Bola-chaqalarim ham serobgina edi. Mendan avval Quddusi Sharifda o'tganlarning hammasinikidan ko'ra men to'plagan yirik va mayda chorva ko'proq edi. Har xil podsholardan va viloyatlardan o'zim uchun kumush va oltin hamda boshqa qimmatbaho toshlar yig'dim. Saroyimga xonandayu raqqosalarni to'pladim. Bani odamga zavq, shavq ato qiluvchi har xil musiqa asboblarini keltirdim. Shunda men Quddusi Sharifda mendan avval o'tganlarning hammasidan ham ulug'roq va badavlatroq bo'lib qoldim. Donoligimga ham hamma tan bergan edi. Ko'zim nimani ko'rsa, men qaytarmay hammasini xarid qilar. Ko'nglim qanaqa ermakni tusasa, men hech qaysisini rad etmas edim. Nihoyat, men o'z qo'llarim bilan qilgan hamma ishlarimga, peshona teri to'kib qilgan mehnatimga nazar tashladim va ko'rdimki, ularning bari behuda va bari jonga jabr. Bu yorug' dunyoda ulardan naf yo'q. Men orqamga o'girilib, donolikka ham, farosatsizlikka ham, ahmoqlikka ham nazar tashladim. Lekin bildimki, ularning barining qismati bir ekan. Shunda ich-ichimdan chiqarib o'zimga dedim: "Axir tentak odamning qismati mening ham boshimga tushar ekan. Nima uchun men juda ham dono bo'lib yuribman?" Shunda ich-ichimdan o'zimga aytdim: "Bu ham behuda. Negaki ahmoq odamni xotirda saqlamaganlaridek, dono odamni ham mangu xotirda tutmaydilar. Kelajak kunlarda ularning hammasi unut bo'ladi. Va nadomatlar bo'lsinki, dono odam ham ahmoq bilan barobar dunyodan o'tadi." Shunda men hayotni yomon ko'rib ketdim. Chunki yorug' dunyoda qilinadigan ishlar ko'zimga yomon ko'rinib ketdi. Chunki hammasi behuda va jonga jabr edi. Yorug' dunyoda qilgan jamiki mehnatim ko'zimga yomon ko'rinib ketdi. Chunki men uni o'zimdan keyin keladigan odamga qoldirmog'im kerak. Chunki odamzod bu yorug' dunyoda mehnat qilib, bu mehnatidan chekkan tashvishlaridan nima ko'radi? Negaki uning hamma kuni qayg'uli, hamma mehnati tashvish. Hatto kechalari ham uning yuragi tinim bilmaydi. Bu ham behuda. Yeb ichmoqday ne'mat ham, mehnatdan so'ng rohat va farog'at bilan jonini yayratish ham odamning o'z hukmida emas. Hamma narsaning va hammaning qismati bir. Batafiq odamning ham, betafiqning ham,
yaxshi yomonning ham, pokiza va iflosning ham, qurbonlik qilgan va qilmaganning ham, sersaxovat va gunohkorning ham, qasam ichuvchi va qasamxo'rning ham qismati bitta. Yorug' dunyodagi hamma ishlarda qismatning bitta ekani yomon. Shu tufayli bani odamning yuragi yomonlikka to'la. Ularning yuragidan aql qochgan, hayotlaridan ham aql ketgan. Shundan keyin ular o'tganlar safidan o'rin oladi, tiriklar orasida qolganlar hali nimalardandir umidvor bo'lsa bo'ladi. Negaki o'lik arslon bo'lgandan ko'ra tirik kuchuk bo'lgan yaxshi. Tiriklar vaqt soati yetib qazo topishlarini biladilar, o'liklar esa hech narsani bilmaydilar. Ular ortiq inoyat ko'rmaydilar. Negaki ularning xotirasi ham unut bo'lgan. Ularning muhabbat ham, ularning nafrat ham, ularning rashki ham g'oyib bo'lib bo'lgan. Bu yorug' dunyoda endi ular hech narsa bilan sharaflanmaydilar. Sulaymon payg'ambar shunday deydi. Yoxud shu so'zlarni yozgan odam shunday deydi. Endi Hind donishmandlari nima deyishini eshiting. Yosh, baxtiyor shahzoda Saknamuniga xastaliklar, qarilik, o'lim begona edi. Kunlardan birida u sayilga boradi va tishlari to'kilib ketgan, so'laklari oqib yotgan, munkullagan bir cholni ko'radi. Shu paytgacha qarilikni ko'rmagan shahzoda aravakashdan buning nimaligini, nima sababdan bu odam shu qadar ayanchli va xunuk ahvolga tushganini so'raydi. Bunday qismat hamma odamlarning boshida bor ekanini, yosh shahzoda ham vaqt soat kelib albatta shu ahvolga tushajagini eshitib, shahzoda sayilga borgisi kelmay qoladi va bu gaplarning hammasini o'ylab ko'rmoq uchun orqaga qaytishni buyuradi. Uyga yetib borgach, ichkariga berkinib olib o'ylashga boshlaydi. Bir necha muddat o'tgach, shahzoda bir narsadan taskin topadi. U yana shod va xurram va baxtiyor kayfiyatda sayilga yo'l oladi. Bu gal unga bemor ro'para keladi. Uning ko'z o'ngida o'lguday toliqqan, ko'karib ketgan, ko'zlaridan nur ketgan, dag'-dag' qaltiroq bosgan bechora hol bir odam gavdalanadi. Shu paytgacha xastalik nima ekanini bilmagan shahzoda to'xtab, nima gap ekanini so'raydi. Shunda bu xastalik ekanini, hamma odamlar xastalikka uchrashi mumkinligini, uning o'zi sog'lom va baxtiyor yurgan shahzoda ham ehtimol ertaga shunaqa bemor bo'lib qolishi mumkinligini eshitib, kayfi buziladi. Kayf chog'lik qilishga xushi qolmaydi va uyga qaytishni buyuradi. U uyida yana o'zicha biror taskin izlaydi va uni topadi shekilli, chunki u yana bir marta sayru tomoshaga otlanadi. Ammo uchinchi marta ham yo'lda bir voqeaga yo'liqadi. Odamlar nimadir ko'tarib ketishayotganini ko'radi. Nima bu? Bandalikni bajo keltirgan odam. Bandalikni bajo keltirish qanaqa bo'ladi? Deb so'raydi shahzoda. Bandalikni bajo keltirish shu odamga o'xshab jon taslim qilish bo'ladi, deb javob berishadi. Shahzoda tobutning oldiga boradi, pardani ko'tarib, mayitning yuziga qaraydi. Bu odam endi nima bo'ladi? Deb so'raydi shahzoda. Uni yerga ko'madilar, deb javob berishadi shahzodaga. Nega? Negaki endi u hech qachon boshqa tirilmaydi. U chirib riydi, keyin tuproqqa aylanadi. Hamma odamlarning ham qismati shunaqami? Men ham shu ko'yga tushamanmi? Meni ham ko'mishadimi? Men ham irib chirib qurtlarga yem bo'lamanmi? Ha, orqaga qayt. Men sayrga bormayman. Bundan keyin hech qachon hech qanaqa sayrga bormayman. Shunday qilib, Saknamuni hayotdan taskin topa olmadi va hayotning turgan bitgani ulug' bir yovuzlikdir degan to'xtamga kelib, butun qalbi kuchini undan xalos bo'lishga va boshqalarni undan xalos etishga sarfladi. Xalos etganda ham shunday qilmoq kerakki, odamning vafotidan keyin hayot bir amallab qayta tiklanmasin. Uni butunlay tag-tugi bilan tubdan mahv etish kerak. Hind donishmandlari shunday deydi. Insoniyat donolari hayot savollariga bergan bevosita javoblar bunday turur. Jismning hayoti yovuzlikdan va yolg'ondan iborat. Shuning uchun ham bu jism hayotini mahv etish ne'matdir. Biz shu ne'matni tilamog'imiz darkor, deydi Suqrot. Hayot shunaqa narsaki, uning boridan yo'g'i yaxshiroq bo'lardi. Hayot yovuzlik, yovuzlikdan kechlikka ko'chish hayotdagi birdan bir ne'matdir, deydi Schopenhauer. Dunyodagi hamma narsa
hamoqat ham, donolik ham, boylik ham, qashshoqlik ham, shodu xurramlik va qayg'u alam ham, hammasi behuda va arzimas narsalardir. Inson o'ladi va undan hech narsa qolmaydi. Bu bema'nilikdir, deydi Sulaymon payg'ambar. Azob, uqubatlar, zaiflashish, qarish va o'lim muqarrar ekanini anglab turib yashab bo'lmaydi. Odam o'zini hayotdan xalos etmog'i, har qanday yashash imkonidan mahrum etmog'i kerak, deydi Budda. Ana shu katta aql egalari aytgan narsalarni ularga o'xshagan million-million odamlar ham aytgan, o'ylagan, his etgan. Men ham shunday o'ylayman va shunday his qilaman. Shunday qilib, mening bilimlar o'rmonida dovdirab yurishim nafaqat meni tushkunlik botqog'idan xalos eta oldi, aksincha uni yanada chuqurlashtirdi. Bir sohadagi bilimlar hayot savollariga javob bermadi, boshqa sohadagi bilimlar esa javob berdi-yu, bu javobi bilan to'g'ridan-to'g'ri mening tushkunligimni tasdiqladi. Bu javob yana shuni ko'rsatdiki, men chiqargan xulosa adashishlarimning hosilasi emas, xasta tafakkurimning mahsuli emas, aksincha u mening o'ylarim to'g'ri bo'lganini tasdiqladi. Mening o'ylarim insoniyatning eng baquvvat aql egalarining xulosalariga to'g'ri keldi. O'zini laqqallatishning hojati yo'q. Hammasi behuda. Tug'ilmagan odam baxtiyor, o'lim hayotdan yaxshi. Shuning uchun hayotdan xalos bo'lmoq kerak. Savolimga ilmlar bobida tuzukroq javob topolmagach, men uni hayotdan izlay boshladim. Men bu javobni tevaragimni qurshagan odamlar hayotidan topmoqqa umid qildim. Shuning uchun xuddi o'zimga o'xshagan odamlar hayotini kuzata boshladim. Mening tevaragimdagi odamlar qanday yashayotganini, meni qiynoqqa solgan savollarga munosabati qanaqa ekanini o'rganishga kirishdim. Shunda ma'lumot darajasi va yashash tarziga ko'ra men bilan bir xil mavqeda bo'lgan odamlardan topganim shu bo'ldi. Shuni topdimki, mening doiramga mansub odamlar uchun hammamiz tushib qolgan dahshatli ahvoldan qutulishning to'rt yo'li bor ekan. Bu boshi berk ko'chadan chiqishning birinchi chorasi bilmaslik ekan. Uning ma'nosi shundan iboratki, hayot yovuz narsa ekanini va yashashning ma'nosizligini bilmaslik, anglamaslik kerak. Bu toifa odamlar, ayniqsa ayollarning ko'pchiligi yo hali juda yosh odamlar yoxud o'ta befarosat kishilar. Schopenhauer, Sulaymon payg'ambar, Budda qarshisida ko'ndalang bo'lgan hayot masalasini hali tushunib yetmaydilar. Ular na pastda kutib yotgan ajdahoni, na ular yopishib olgan shoxni kemirayotgan sichqonlarni ko'rishadi. Ular faqat asal yalash bilan ovora. Ammo ularning asal yalashlari fursati kelib to'xtaydi. Biror kimsa ularning e'tiborini ajdaho bilan sichqonlarga qaratadi-yu, shu bilan ularning asal yalashi to'xtaydi. Men bu odamlardan hech narsa o'rgana olmayman. Bilgan narsangni bilmay qolishning iloji yo'qda. Ikkinchi chora, epikurona chora. Uning ma'nosi shundan iboratki, hayotdan umidvor bo'lmoqning imkoni yo'qligini bila turib, hozircha mavjud ne'matlarning hammasidan istifoda etiladi. Na ajdahoga, na sichqonlarga qaraladi. Asalni yesa to'yib-to'yib yalayveradi. Ayniqsa shoxdagi asal mo'l bo'lsa, Sulaymon payg'ambar bu chorani bunday ifodalaydi. Va men shodu xurramlikni alqadim. Negaki yorug' dunyoda odam farzandi uchun yeb ichish va shodu xurramlik qilishdan ko'ra yaxshiroq narsa yo'q. Bu yorug' dunyoda Xudo unga ato qilgan umrning kunlari mehnat bilan o'tadigan bo'lgach, u yeb ichmog'i va xurram bo'lmog'i joiz. Shunday qilib, bor shodu xurramlik bilan noningni ye va shodu xurramlik bilan sharobingni ich. Behuda ketadigan hayotingning hamma kunlarida, jamiki behuda kunlaringda yaxshi ko'rgan ayoling bilan turmush lazzatlarini tot. Negaki, bularning hammasi sening hayotdagi qismating, yorug' dunyodagi mehnating evaziga oladigan ulushing. Kuch-quvvatiga qarab qo'ling nima ishni bajarishga qodir bo'lsa, hammasini bajar. Chunki sening so'nggi manzilingda go'rda na ish bor, na mulohaza, na bilim bor, na donolik. Mening doiramga mansub odamlarning ko'pchiligi ana shu ikkinchi yo'lni ma'qul ko'radilar. Ular yashaydigan sharoit shunaqaki,
Bu sharoit ularni qurshagan noz-ne'matlarni mo'l ko'l qilib qo'ygan. Ular yomonlikka kamroq ro'para keladilar. Buning natijasida ularning vijdoni ko'r bo'lib qolgan. Bu esa ularning farovon sharoiti tasodif ekanini unutishga imkon beradi. Ular o'ylamaydilarki, hamma ham Sulaymon payg'ambarga o'xshab, ming xotinga va ming qasrga ega bo'lavermaydi. Har bir ming xotinlik odamga mingta xotinsiz erkak to'g'ri keladi va har bitta qasrga peshonasining teri bilan bu qasrni qurayotgan mingta odam to'g'ri keladi. Bir tasodif bilan bugun men Sulaymon bo'lib qolgan bo'lsam, shu tasodifning o'zi ertaga meni Sulaymonning quliga aylantirib qo'yadi. Bu odamlarning xayoloti ham shu qadar sayoz va cheklanganki, ular Buddaga tinchlik bermagan narsalarni unutib yuborishga imkon beradi. Xastaliklar, qarilik va o'lim muqarrar ekanini ular eslarga keltirmaydilar. Holbuki xastalik, qarilik, o'lim keladi-yu, hamma huzur halovat chippakka chiqadi. Bu odamlarning ba'zi birlari fikrlari va xayolotlarining nochorligini falsafa deb hisoblaydilar va uni pozitiv falsafa deb ataydilar. Ammo mening nazarimda bu ularni savolni ko'rmay asal yalab yotganlar toifasidan ajratib olishga imkon bermaydi. Men bu odamlarga taqlid qila olmasdim. Ulardagi xayolotning nochorligi menda yo'q edi va men uni o'zimda sun'iy ravishda bor qila olmasdim. Men har qanday tirik odam kabi bir marta ko'zim tushgandan keyin sichqonlar bilan ajdahodan ko'zimni uzolmasdim. Uchinchi chora kuch va quvvat chorasidir. U shundan iboratki, hayot yovuz narsa ekanini va uning ma'nosizligini anglagach, hayotni mahv etadilar. Kamdan-kam odamlar bu ishni qiladilar. Ular baquvvat va ischil odamlar bo'ladi. Uning ustidan qilingan hazil naqadar bema'ni ekanini anglab va o'lim ne'mati tiriklik ne'matidan nechog'li afzal ekanini va undan ko'ra yashamay qo'ya qolgan ma'qul ekanini anglab jonlarga qasd qilishadi-yu, bu bema'ni maynavozchilikka chek qo'yisha qoladi. Suiqasd vositalari ham anqoning urug'i emas. Bo'yinga solgani sirtmoq, suv, yurakka sanchgani pichoq, temir yo'llarda poyezdlar, bizning davramizga mansub kishilar o'rtasida bu yo'lga qadam qo'yayotganlari borgan sari ko'payib bormoqda. Bunday qiladigan odamlarning ko'pchiligi hayotning avji yuksak paytida, ma'naviy kuchlari gullab yashnab turgan kezlarda, inson tafakkurini tahqirlovchi odatlar hali tabiatiga singishib ulgurmay, jonlarga qasd qiladilar. Men bu choraning eng munosib chora ekanini ko'rdim. O'zim ham shunday qilmoqchi bo'ldim. 4-chi chora ojizlik chorasidir. U shundan iboratki, hayotning yovuz narsa ekanini va ma'nosizligini anglab, odam yashashidan hech narsa chiqmasligini oldindan bilsa-da, yashashda davom etaveradi. Bu toifa odamlar o'lim hayotdan afzalroq ekanini bilishadi. Ammo oqilona ish qilishga, ya'ni tezroq yolg'onga xotima qo'yib, o'zlarini o'ldirishga kuchlari yetmaganidan, go'yo biror narsani kutayotgandek yuraveradilar. Ojizlik chorasi ana shudur. Negaki, agar men yaxshiroq chorani bilsam va uni amalga oshirish o'zimning hukmimda bo'lsa, nega endi shu yaxshiroq chorani qilmasligim kerak? Men shu toifaga mansub edim. 7-chi bo'lim. Shunday qilib, mening toifamdagi odamlar bu dahshatli ziddiyatdan ana shu 4 chora bilan xalos bo'ladilar. Men aqlimni ishga solib, har qancha o'ylab ko'rmay, ana shu 4 choradan boshqasini topa olmadim. 1-chi chora: hayot ma'nosiz ekanini, yovuz va behuda narsa ekanini, undan ko'ra yashamay qo'ya qolgan ma'qul ekanini anglamaslik. Men buni bilmasligim mumkin emas edi va uni bilganimdan keyin esa undan ko'z yummog'imning iloji yo'q edi. 2-chi chora: hayot qanday bo'lsa shundayligicha qabul qilib, kelajakni o'ylamay undan istifoda etish. Men buni ham qila olmasdim. Men qarilik, istirob, o'lim borligini bilib turib, saknamuniga o'xshab ovga bora olmasdim. Mening xayolotim haddan ziyod kuchli edi. Bundan tashqari, mening hissamga
bir lahzalik huzur halovat ato etadigan bir daqiqalik tasodifdan ham mamnun bo'lolmasdim. Uchinchi chora: hayot yovuz va ma'nosiz narsa ekanini anglab, o'z joniga qasd qilmoqdir. Men buni anglab yetgandim, lekin nima uchundir hadeganda o'zimga qo'l ko'tara olmay kelyapman. 4-chi chora: Sulaymon payg'ambar va Schopenhauer holatida yashash, ya'ni hayot menga nisbatan qilingan bir bema'ni, tahqirli hazil ekanini bilib turib yashashda davom etishdir. Hech narsa bo'lmaganday yashayverasan, har kuni bet-qo'lingni yuvasan, kiyimlaringni kiyasan, tushlik qilasan, gap sotasan va hatto kitoblar yozasan. Bu men uchun turgan bitgani azob-uqubat edi. O'z-o'zimdan ijirg'anar edim, lekin shu ahvolda qolishda davom etardim. Endilikda bir narsani ko'rib turibman. Agar men o'zimni o'zim o'ldirmagan bo'lsam, buning sababi shundaki, yuritgan mulohazalarimda allanechuk adolatsizlik bor ekanini g'ira-shira his qilardim. Hayotning ma'nosizligini tan olishga olib kelgan mening mulohazalarimning va donolar mulohazalarining mantig'i har qancha ishonchli va shubhasiz tuyulmasin, menda o'z mulohazalarimning ibtidosi chinligiga allaqanday shubha saqlanib qolgan edi. Bu shubha quyidagicha edi. Men o'z aqlim bilan hayotning bema'ni ekanini e'tirof etdim. Agar oliy tafakkur bo'lmasa, bunday tafakkur yo'q va hech narsa uning borligini isbot qilib bera olmaydi. Unda oddiy tafakkur men uchun hayotning ijodkoridir. Agar mening tafakkurim bo'lmasa, men uchun hayot ham bo'lmas edi. Ammo tafakkurning o'zi, aqlning o'zi hayotning ijodkori bo'lsa, u qanday qilib nechuk hayotni inkor etadi? Yoki boshqa tomondan olib ko'raylik. Agar hayot bo'lmasa edi, mening tafakkurim, aqlim ham bo'lmas edi. Binobarin, aql hayotning farzandi ekanda, hayot hamma narsa, aql hayotning samarasi va shu aql hayotning o'zini inkor etadi. Bu o'rinda nimadir joyida emasligini, allanechuk xatolik borligini his qilardim. Hayot ma'nosiz yovuzlikdir, bunga shak shubha yo'q, derdim men o'zimga o'zim. Ammo men yashab keldim, yashayapman. Butun insoniyat yashab keldi va yashamoqda. Nechuk shunday? Yashamay qo'ya qolsa ham bo'laveradigan bir holda u nima uchun yashaydi? Nima balo, biz Schopenhauer bilan ikkimiz shu qadar donomizki, hayotning ma'nosizligini va yovuz narsa ekanini faqat ikkovimiz tushundikmi? Hayotning o'tkinchiligi, behudaligi haqidagi mulohazalar unchalik murakkab emas. Eng oddiy odamlar ham ko'pdan beri shunday mulohaza yuritishadi va yashashda davom etishadi. Qandoq bo'ldi? Ular yashashda davom etaverib, hayotning aqlga muvofiqligiga shubha qilishni hech qachon xayollariga keltirmaydimi? Donolarning donolari tomonidan ma'qullangan mening bilimim tufayli kashf qildimki, bu dunyoda hamma narsa, organik dunyo ham, noorganik dunyo ham haddan tashqari oqilona tartibga ega. Faqat birgina mening ahvolim bema'ni xolos. Bu tentaklar esa, ya'ni oddiy odamlarning ko'pchiligi olamda organik va noorganik dunyo qanday tartiblanganidan butunlay bexabar. Lekin shunday yashashadiki, go'yo ularga hayotlari haddan tashqari aqlga muvofiq tartiblangandek tuyuladi. Shunda birdan miyamga bir fikr keldi. Balki men biron narsadan bexabardirman. Hali bilib ulgurmagan biron sinoat bordir. Axir bilimsiz odam ham shunday qiladi-ku. Bilimsizlik hamma vaqt shunday deydi-ku. Agar u biron narsani bilmasa, bilmagan narsasini bema'ni, ahmoqona narsa deb ataydi. Bundan kelib chiqadiki, insoniyatni yaxlit oladigan bo'lsak, o'z hayotining ma'nosini anglab yetganday shu paytgacha yashab keldi va yashamoqda. Agar uni anglamaganida, tushunib yetmaganida insoniyat yashay olmasdi. Men bo'lsam, bu hayotni boshdan oyoq ma'nosiz deyapman va yashay olmayman deb nola chekyapman. Hayotni inkor etishga Schopenhauer ikkovimizga hech kim xalaqit bermaydi. Unday bo'ladigan bo'lsa, o'zingni o'ldir qo'y. Mulohaza yuritmaysan, yashashda davom etib, hayotning ma'nosini tushuna olmas ekansan, ha deb tipirchilashni bas qil. Hayotni anglay olmayapman deb gap sotishlarni, nola chekishlarni bas qil.
biror quvnoq davraga tushib qolsang ko'rasanki, hamma shodu xurram, hamma nima qilayotganini yaxshi biladi, senga esa yoqmaydi. Zerikasan, siqilasan, o'rningdan turda ket. Axir chindan ham kimlarimiz biz o'zimiz, o'zimizni o'ldirishimiz zarur ekaniga amin bo'lsak-da, uni amalga oshirishga qurbimiz yetmasa, eng ojiz, eng betayin odamlar emasmizmi? Boshqacha aytganda, devona to'rvasini hammaga peshkash qilganiday, tintakligimizni hammaga ko'z-ko'z qiluvchi, uchiga chiqqan bema'ni odamlar emasmizmi? Axir donoligimiz har qanchalik chin bo'lmasin, biz shu donoligimiz yordamida hayotimizning ma'nosini bila olmadik-ku. Har holda yashab kelayotgan insoniyat, millionlab odamlar hayotning ma'nosiga shubha qilmaydi. Haqiqatan ham, men ozmi, ko'pmi, biror jihatni biladigan hayot paydo bo'lgan qadim-qadim zamonlardan beri odamlar hayotning behudaligi, o'tkinchiligi haqidagi mulohazadan xabardor holda yashab kelyapti. Bu mulohaza menga hayotning ma'nosizligini ko'rsatdi. Holbuki odamlar unda qay bir ma'no bor deb biladilar. Odamlar biron bir tarzda hayot kechira boshlagan zamonlardan beri ular hayotning ma'nosidan voqif bo'lganlar va shu voqiflik bilan bizning kunlarimizgacha yashab keldilar. Menda va mening tevaragimda nimaiki mavjud bo'lsa, bularning bari ularning hayotni bilishi samarasidir. Men bu hayotni muhokama qilishda va qoralashda muayyan fikr qurollaridan foydalanaman. Bu qurollarning barini emas, men emas, ular yaratgan. Men o'zim ham ular tufayli tug'ildim, o'sdim, ulg'aydim, balog'atga yetdim. Ular yer qa'ridan temir qazib chiqarishdi, o'rmon kesishni o'rganishdi, sigirlarni qo'lga o'rgatishdi, otlarni o'rgatishdi, ekin ekishni o'rganishdi, birgalikda yashashni o'rganishdi. Hayotimizni tartibga solishdi, meni o'ylashga, gapirishga o'rgatishdi. Men bo'lsam, ular barpo etgan bog'ning mevasi bo'la turib, ularning tuzini yeb, suvini ichib, ulg'ayib, ulardan o'rganib, ularning fikrlari va so'zlari bilan fikr qilib, ularga hayotlari ma'nosiz narsa ekanini isbotlamoqchi bo'lib yuribman. Bunda allanechuk xato bor, deyman o'z-o'zimga. Nimadadir adashyapman, ammo bu xato nimada ekanini, nimada adashayotganimni sira topa olmasdim. Bu shubhalarimning barini men hozirga kelibgina bir-biriga bog'lab, ma'nolikkina qilib aytib beryapman. U paytlarda bunday gapirib bera olmasdim. U paytlarda mening hayotning behudaligi haqidagi xulosalarim mantiqan har qancha muqarrar ko'rinmasin, eng buyuk mutafakkirlarning mulohazalari bilan tasdiqlanmasin, ularning qay bir jihatlari menga ancha nosozdek ko'rinardi. Bu nosozlik mulohazalarning o'zidami yoxud masalaning qo'yilishidami, buni bilmasdim. Faqat his qilardimki, uning mantiqiy ishontirish kuchi benihoya mukammal, faqat bu kifoya emas. Bu dalillarning hammasi meni ishontirib, harakat qilishga majbur eta olmadi. Ya'ni men mulohazalarimdan kelib chiqadigan ishni bajarmadim. O'zimni o'zim o'ldirmadim. Agar bu yerda men aqlimni ishga solib, mantiqiy mulohazalar yo'li bilan shu xulosaga keldim va o'zimni o'zim o'ldirmadim desam, yolg'on gapirgan bo'lardim. Tafakkurim ishlab turgandi, lekin u bilan birga yana boshqa nimadir ishlab turgandi. Men uni faqat birgina yo'sinda hayot tuyg'usi deb atay olaman xolos. Yana shunday bir kuch ishlab turgan ediki, bu kuch boshqa bir narsaga emas, balki ayni shu narsaga diqqatimni jalb qilishga majbur etdi. Va meni nochor tushkunlik ahvolidan olib chiqib, fikrlarimni butunlay boshqa bir yo'nalishga solib yubordi. Bu kuch meni e'tibor berishga majbur qildiki, men o'zimga o'xshagan yuzlarcha odam bilan hali jamiki insoniyatni tashkil qilmaymiz. Men hali insoniyatning hayotidan butunlay bexabarman, uni bilmayman. Mening tegramni jips qurshab olgan tengqurlarimga qarab, men shunday odamlarnigina ko'rdimki, ular yo masalani tushunmas edilar, yo masalani tushunar edilar u bu tushunganlarini pianistalik dudlariga ko'mishga urinishardi.
yo masalani tushunib yashashlariga chek qo'yishardi yoki masalani anglab ojizliklari sababidan noumidlik va nochorlik qo'ynida kunlarini ko'rishda davom etardilar. Boshqacha odamlarni ko'rganim yo'q. Men uncha ko'pchilikni tashkil qilmaydigan o'qimishli, badavlat va bekorchi xo'ja odamlar toifasiga mansub edim va o'ylardimki, ana shu toifa butun insoniyatni tashkil qiladi. Qolganlar milliard milliard yashab o'tganlar va yashayotganlarga esa shunchaki bir gap. Ular odam emas, allaqanday jonivorlar. Hozirda menga juda g'alati, aql bovar qilmaydigan darajada tushunish qiyin bo'lib tuyuladi. Qanday qilib men hayot haqida mulohaza yurita turib, tevarak atrofimni har tomondan qurshab olgan insoniyatning hayotini ko'rmay qoldim ekan? Qanday qilib men shu darajada kulgili xato qildimki, o'zimning hayotimni Sulaymon payg'ambar, Schopenhauerlar hayotini chinakam hayot, durust hayot deb o'yladim-u, milliardlab odamlarning hayotini diqqatga arzimaydigan bir narsa deb hisobladim. Bularning bari bugun menga har qancha g'alati tuyulmasin, e'tirof etishim kerak. O'sha paytda shunday o'ylagan edim. Mutakabbirligim aqlimni ko'r qilib qo'ygan ekan o'shanda. Shu sababdan biz Sulaymon payg'ambar va Schopenhauer bilan birga masalani juda to'g'ri va chinakamiga qo'ydik. Boshqa hech qanaqa gap bo'lgani yo'q. Bunga zarracha shak shubha bo'lishi mumkin emas. Yana shunisi shubhasizki, anavi milliard milliard odamlar hali masalaning butun mohiyatini tushunib oladigan darajaga yetib borgan emas deb o'ylabman. Va biror marta o'ylab ko'rmabmanki, dunyoda yashab o'tgan va yashayotgan milliard milliard odamlar o'z hayotlarining ma'nosini nimada ko'rganlar va hozir nimada ko'radilar. Men shu telbalik quchog'ida ancha uzoq yashadim. Bu telbalik so'zda emas, balki amalda. U bizga, ya'ni eng liberal va o'qimishli odamlarga xos. Ammo menda haqiqiy ishchi xalqiga nisbatan allaqanday g'alati muhabbat bor. Shu muhabbat meni ishchilarni anglashga va ular biz o'ylaganchalik ahmoq emasligini ko'rishga majbur qiladi. Bilmadim, shu sabab bo'ldimi yoki o'zimni osmoqdan boshqa narsaga kuchim yetmasligiga, men uchun eng yaxshisi shu ekaniga astoydil ishonganim sabab bo'ldimi, bilmadim. Har holda men agar yashamoqni istasam va hayotning ma'nosini bilmoqchi bo'lsam, men hayot ma'nosini allaqachon bu ma'noni yo'qotib qo'yib, o'zini o'zi o'ldirish qastida yurganlar orasidan emas, balki yashagan va yashashda davom etayotgan, yashaganda ham o'z yemaklarida, ham o'z hayotlarining, ham bizning hayotimizning yukini ko'tarib borayotgan milliard milliard o'tgan va hayot odamlardan izlashim kerakligini his qildim. Shunda men yashab o'tgan va yashashda davom etayotgan odamlarning olim emas, badavlat emas, oddiy odamlarning hayotiga o'girilib qaradim va butunlay boshqa bir manzarani ko'rdim. Shunda ana shu o'tmishda yashab o'tgan va hozir yashayotgan milliard milliard odamlar juda oz qismini istisno qilmaganda mening tasnifimga to'g'ri kelmasligini, men ularni masalani tushunmaydiganlar toifasiga kiradi deb hisoblay olmasligimni ko'rdim. Qo'sha olmasligimning boisi shunda ediki, ularning o'zlari masalani qo'yishar va hayron qoladigan darajada ravshanlik bilan unga javob berishardi. Ularni aysh ishratga mukassadan ketgan odamlar deb ham e'tirof eta olmasdim. Chunki ularning hayotida huzur halovatdan ko'ra muhtojliklar va azob uqubatlar ko'proq edi. Ularning ma'nosiz hayotini g'ayrishuuriy tarzda bir amallab kechirib turgan odamlar sirasiga ham hech qo'sha olmasdim. Chunki ular har qanday hayot hodisasini va o'lim hollarini izohlab berishadi. O'z-o'zini o'ldirishni esa eng katta qabohat deb biladilar. Shunday bo'lib chiqardiki, butun insoniyat hayotning ma'nosini biladi, lekin men bu ma'noni tan olmayman va undan nafrat qilaman. Shunday bo'lib chiqardiki, oqilona bilim hayotning ma'nosini bermaydi. Hayotni istisno etadi. Milliardlab odamlar tomonidan, butun insoniyat tomonidan hayotga beriladigan ma'no esa allaqanday soxta, la'natlangan bilimga asoslanardi.
oqilona bilim, olimlar va donishmandlar shaxsiyatida hayotning ma'nosini inkor etadi. Millionlab odamlar, keng xalq ommasi, butun insoniyat esa noaqilona bilimda bu ma'noni tan oladi. Ana shu noaqilona yoxud g'ayrishuuriy bilim iymon bo'lib chiqyaptiki, men uni nazardan soqit qila olmayman. Bu Xudo, uning o'g'li muqaddas ruh dunyoning 6 kunda yaralgani, shaytonlar va farishtalar va men aqldan ozgunimga qadar sira qabul qila olmaydigan boshqa hamma narsalar. Mening ahvolim juda ham yomon edi. Men bilardim, men oqilona bilim yo'lida hayotni inkor etishdan boshqa hech narsa topa olmayman. Iymonda esa aqlni inkor etishdan boshqa hech narsa yo'q. Aqlni inkor etish esa hayotni inkor etishdan ko'ra qiyinroq. Oqilona bilimga ko'ra shunday xulosa chiqardiki, hayot yovuz narsa. Odamlar buni biladi. Yashash, yashamaslik odamlarga bog'liq. Ular esa yashashda davom etishadi. Men ham garchi hayotning ma'nosi yo'qligini va u yovuz narsaligini ko'pdan beri bilsam-da, yashashda davom etyapman. Iymonga ko'ra shunday xulosa chiqar ediki, agar men hayotning ma'nosini anglamoqchi bo'lsam, o'zi ma'noga muhtoj bo'lgan aqldan bosh tortmog'im darkor edi. 8-bo'lim. G'alati ziddiyat. Undan qutulishning faqat ikki yo'li bor. Yo men aqlga muvofiq deb bilgan oqilona narsa deb hisoblaganim men o'ylagancha oqilona emas, yoxud menga noaqli bo'lib tuyulgan. G'ayrishuuriy deb hisoblangan narsa menga tuyulgan darajada noaqli emas. Shundan keyin men oqilona bilimim mulohazalarining mantig'ini tekshira boshladim. Oqilona bilimim mulohazalarining mantig'ini tekshirar ekanman, ular menga mutlaqo to'g'ri bo'lib ko'rindi. Hayot hech narsa ekani to'g'risidagi xulosa muqarrar edi. Biroq men shu o'rinda bir xatoni ko'rdim. Xato shunday ediki, mening fikrlashim o'zim qo'ygan masalaga muvofiq emas edi. Masala bunday edi. Men yashab nima qilaman? Ya'ni mening o'tkinchi, bebaqo, mahv etilajak hayotimda qanday chin narsa chiqadi? Bu cheksiz dunyoda mening cheklangan hayotimdan qanday ma'no chiqadi? Bu savollarga javob berish maqsadida men hayotni o'rgandim. Qo'yilishi mumkin bo'lgan hayot masalalarining barini hal qilsam-da, bu meni qanoatlantirmasligi mumkin edi. Chunki mening savolim boshda qanchalik jon ko'rinmasin, cheklangan narsani cheksiz narsa bilan va aksincha izohlab berish talabini o'z ichiga olar edi. Mening savolim bunday edi. Mening hayotimning g'ayrizamoniy, g'ayrisababiy va g'ayrifazoviy qimmati qanday? Bu savolga esa men bunday javob berardim. Mening hayotimni zamoniy, sababiy va fazoviy qimmati qanaqa? Shunday bo'lib chiqdiki, xo'p, aqlimni ishlatib uzoq vaqt qiynalganimdan keyin men hech qanaqa deb javob berdim. Men mulohazalarimda doimiy tarzda cheklangan narsasini cheklanganga, cheksiz narsani cheksiz narsaga tenglashtirib qo'yardim. Boshqacha qilishga ilojim ham yo'q edi. Shu sababdan mening mulohazalarimdan chiqishi kerak bo'lgan xulosalar chiqdi xolos. Ya'ni kuch kuchdir, jism jismdir, iroda irodadir. Hechlik hechlikdir. Bundan ortiq biron narsa chiqishi mumkin emas edi. Matematikada bo'ladiganga o'xshash bir voqea ro'y bergan edi. Unda tegnamani hal qilyapman deb o'ylaysan-u, ayniyatni hal qilgan bo'lib chiqasan. Mulohazalaring mantiqan to'g'ri, lekin javob a teng a, x teng x yoki 0 teng 0 bo'lib chiqadi. Hayotimning qimmati masalasiga taalluqli mulohazalarimning natijasi ham shunday bo'lib chiqdi. Hamma ilmlarning bu savolga beradigan javobi ayniyatdan iboratdir. Haqiqatan ham qat'iy oqilona ilm shunday ilmki, u hayot savoliga men topgan javobdan, ya'ni mujmal javobdan boshqa javob bera olmaydi. Chunki bunday ilm xuddi Dekart qilgani kabi ishni hamma narsaga shak keltirishdan boshlaydi. Shunchaki to'g'ri deb qabul qilingan har qanday taxminiy bilimlarni uloqtirib tashlaydi va hamma narsani boshidan aql va tajriba qonunlari asosida qaytadan ko'rib chiqadi. Avval boshda menga shunday tuyuldiki, ilm musbat javob berdi. Bu Schopenhauer chiqargan xulosa edi.
Ya'ni hayot ma'nosiz narsa, u yovuz narsa. Lekin masalani tahlil qilib ko'rdimki, javob musbat emas ekan. U menga shunday bo'lib tuyulgan ekan xolos. Aslini olganda esa bu javob Brahmanlarda, Sulaymon payg'ambarda, Schopenhauerda ifodalangandek qat'iy tarzda ifodalanadigan bo'lsa, faqat mujmal javobdir. 0 teng O degan ayniyatdir. Menga hech narsa bo'lib ko'rinayotgan hayot hech narsadir. Shunday qilib ko'rinadiki, falsafiy bilim hech narsani inkor qilmaydi. U faqat bu masalani falsafa hal qila bilmaydi. Mabodo hal qilmoqchi bo'lsa, javobi mujmal bo'ladi deb javob beradi. Buni tushungach, yana shuni tushundimki, oqilona ilmlardan mening savolimga javob izlab bo'lmas edi. Oqilona ilmlar tomonidan beriladigan javob masala boshqacha qo'yilgan tarzdagina faqat mulohazalar doirasiga cheksiz narsaga cheklangan narsaning munosabati haqidagi masala jalb qilingan taqdirdagina javob olish mumkinligiga ishora bo'lardi xolos. Men yana angladimki, din tomonidan beriladigan javoblar har qancha aqlga nomuvofiq va xunuk bo'lmasin, ular bir afzallikka ega. Ularda har bir javobga cheklangan narsaning cheksiz narsaga munosabat kiritilgan. Axir busiz javobning bo'lishi mumkin emasdi. Men qanday yashamog'im kerak degan savolni qo'yishim bilan Xudoning qonunlariga amal qilib degan javobni olaman. Mening hayotimdan qanaqa bir chinakam narsa kelib chiqadi degan so'roqqa mangu azob uqubat yoki mangu rohat farog'at degan javob olaman. Hayotimda o'lim mahf eta olmaydigan qanday ma'no bor? Haqning jamoliga erishish, cheksiz Xudoga qo'shilish jannat. Shunday qilib, avvallari oqilona bilimlar menga yagona narsa sifatida tuyulardi. Endi esa muqarrar tarzda shuni e'tirof etishga majbur bo'ldimki, hozir hayot kechirayotgan jamiki insoniyatda yana boshqa allaqanday bilim bor. Bu noaqilona bilim iymon. Shu iymon yashashga imkon beradi. Men hozir ham xuddi avvalgidek iymonning butun noaqilona xislatini ko'rib turardim. Lekin men faqat iymongina insoniyatga hayot masalalariga javob berishini va shuning oqibatida yashashga imkon berishini tan olmasligim mumkin emasdi. Oqilona bilim meni hayotning ma'nosizligini tan olishga olib keldi. Mening hayotim to'xtab qoldi va men o'zimga suiqasd qilish yo'liga tushib qoldim. Tevarak atrofimdagi odamlarga, butun insoniyatga o'girilib qarab turdimki, odamlar yashayapti va hayotning ma'nosini bilamiz deyishyapti. O'zimga o'girilib qaradim. Men hayot ma'nosini bilganim darajada yashagan ekanman. Boshqa odamlarga o'xshab, menga ham hayotning ma'nosini va yashash imkonini iymon bergan ekan. Undan nariga o'girilib, boshqa mamlakatlarning menga zamondosh va o'tib ketgan odamlariga qarab ham yana o'sha ahvolning o'zini ko'rdim. Qayerdaki hayot bo'lsa, o'sha joyda insoniyat paydo bo'lgandan beri unga yashash imkonini beradigan iymon bor. Va iymonning asosiy belgilari hamma joyda va hamisha bir xil. Har qanday iymon kimga bo'lmasin va qanday bo'lmasin javob bergan bo'lsa, iymonning har qanday javobi insonning cheklangan hayotiga cheklanmagan narsaning ma'nosini baxsh etadi. Va bu ma'noni azob-uqubatlar, muhtojliklar o'lim mahf eta olmaydi. Binobarin faqat iymondagina hayotning ma'nosini va yashash imkonini topish mumkin. Shunda angladimki, so'zning eng muhim ma'nosida olib qarasak, iymon ko'z ilg'amas buyumlarni va hokazolarni fosh qilishgina emas, karomatgina emas, bu iymonning sifatlaridan birining tasviri xolos. Insonning Xudoga munosabatigina emas, Xudo orqali iymonni belgilash kerak emas, avval iymonni belgilab olib, so'ngra Xudoni belgilash lozim. Ko'pincha iymonni mana bunday tushun deb odamga aytilgan gaplarga qo'shilishgina emas, balki iymon inson hayotining ma'nosini bilishdir va shu bilimi vajidan inson o'z-o'zini mahf etmaydi, balki yashaydi. Iymon hayotning qudratidir. Inson yashar ekan, u biror narsaga ishonadi, iymon keltiradi. Agar u nima uchundir yashamoq kerak deb biror narsaga ishonmasa, iymon keltirmasa, unda u yashamas edi. Agar u cheklangan narsani ko'rmasa va uning xayoliy bir narsa ekanini anglamasa, u ana shu cheklangan narsaga ishonardi.
Agar u cheklangan narsaning xayoliy ekanini anglasa, unda u cheksiz narsaga ishonmog'i kerak. Imonsiz yashab bo'lmaydi. Shunda men ichimdan kechganlarning hammasini eslab dahshatga tushdim. Endi menga bir narsa ayon edi. Inson yashay olmog'i uchun u yo cheksiz narsani ko'rmog'i kerak, yoki hayot ma'nosini shunday tushunmog'i kerakki, buning natijasida cheklangan narsa cheksiz narsaga teng deb hisoblanmog'i shart. Menda shunday tushuncha bor edi. Biroq men cheklangan narsaga ishonar ekanman, uning menga keragi yo'q edi. Shunda men uni aql tarozisida tekshira boshladim. Aql tarozisiga solib ko'rishim bilan avvalgi izohlarimning hammasi tirqirab ketdi. Ammo fursati yetib, men cheklangan narsaga ishonmay qo'ydim. Shunda men oqilona asoslarga tayanib, bilganlarimdan shunday izoh tuza boshladimki, bu izoh hayotning ma'nosini uqtirmog'i kerak edi. Ammo hech narsani tusib bo'lmadi. Insoniyatning eng yetuk mutafakkirlari bilan birga men 0 teng 0 degan xulosaga keldim va bunaqa xulosaga kelganimni ko'rib rosa hayron bo'ldim. Holbuki o'shanda boshqa hech qanaqa xulosaga kelib bo'lmasa-da. Tajribaga asoslangan bilimlardan javob izlaganimda men nima qilgan edim? Men nima uchun yashayotganimni bilmoqchi bo'lgan edim va buning uchun o'zimdan tashqaridagi hamma narsani o'rganishga tutingandim. Ravshanki men juda ko'p narsa bilmog'im mumkin edi, ammo o'zimga kerak hech narsani bila olmasdim. Falsafiy bilimlardan javob izlaganimda nima qilgan edim? Mening ahvolimga tushib qolgan, menga o'xshab nima uchun yashayapman degan savolga javob topa olmagan odamlarning fikrlarini o'rgandim. Ravshanki men o'zim bilgan narsadan, ya'ni hech narsani bilib bo'lmaydi degan xulosadan boshqa hech narsani bila olmasdim. Men nimaman o'zi? Cheksiz narsaning bir qismiman. Masalaning butun mohiyati ana shu ikki so'zda ifodalangan. Nahotki faqat kechagi kundan boshlabgina insoniyat bu masalani o'z oldiga ko'ndalang qo'ygan bo'lsa, nahotki menga qadar hech kim ana shu jon savolni, har bir aqlli bolakayni tilining uchida turadigan shu savolni o'ziga o'zi bermagan bo'lsa, axir bu masala odamzod bino bo'lgan zamonlardayoq qo'yilgan, odamlar bino bo'lgan zamonlardanoq anglashilganki, bu masalani hal qilmoq uchun cheklangan narsani cheklangan narsaga va cheksiz narsani cheksiz tenglashtirmoq birday kifoya emas. Va odamlar bino bo'lgan zamonlardayoq cheklangan narsa bilan cheksiz narsaning munosabatlari topilgan va ifodalangan. Cheklangan narsa cheksiz narsaga tenglashtirilgan va buning oqibatida hayotning ma'nosi kelib chiqadigan tushunchalarni, xudo, erkinlik, yaxshilik tushunchalarini biz mantiqan tadqiq qilamiz. Unda bu tushunchalar aql tanqidiga dosh bera olmaydi. Bilasizmi, bu nimaga o'xshaydi? Biz bola kabi haddan tashqari o'zimizga o'zimiz mag'rur bo'lib, o'zimizdan o'zimiz mamnun bo'lib, soatni olamizda butun ichak chavog'ini ag'darib ko'ramiz. Qo'g'irchoqdek uni xo'p o'ynaymiz. Keyin esa soat yurmay qolganidan rosa hayratga tushamiz. Bu ahvol juda dahshatli bo'lmaganida haddan ziyod kulgili bo'lardi. Cheklangan narsa bilan cheksiz narsa o'rtasidagi ziddiyatni hal qilish va hayot savoliga yashashga imkon beradigan javobni topish kerak. Bu yechim bor. Bu yechim hamma vaqt, hamma joyda va hamma xalqlarda bo'lgan. Bu yechim zamonlar qaridan kelib chiqadi. O'sha qadar qiyin yechimki, biz o'zimiz sira ham bunday yechimga kela olmaymiz. Ana shu yechimni o'zimiz kun paya kun qilamiz. Bundan maqsad o'sha hammaga xos va biz uchun javobsiz savolni yana qo'yishdir. Cheksiz xudo tushunchasi ruhning ilohiyligi, odamzod qilmishlarining xudoga bog'liqligi, yaxshilik va yomonlik ma'naviyat tushunchalari insoniyat hayotining ko'zlarimizdan yashirin olisliklari qarida ishlab chiqilgan tushunchalardir. Bu tushunchalarsiz hayotning bo'lishi ham, mening o'zimning bo'lishim ham mumkin emas. Men bo'lsam, butun insoniyat bajargan bu ishni itqitib tashlab, hammasini boshqatdan o'z bilganimcha qilmoqchi bo'lib yuribman. U paytlarda men hali bunaqa deb o'ylamas edim. Ammo bu fikrlar miyamda uch bera boshlagan edi. Men birinchidan shuni tushunardimki, har qancha donoligimizga qaramay, biz Schopenhauer va Sulaymon payg'ambar uchovimiz g'oyatda bema'ni ahvolga tushib qolganmiz. Biz hayotning yovuz narsa ekanini bilamiz,
bilamizu yashashda davom etaveramiz. Bu uchiga chiqqan bema'nilik emasmi? Men jamiki oqilona narsani haddan ziyod yaxshi ko'raman. Shundoq bo'lgach, hayot bema'ni bo'lsa, hayotni mahv etish kerak. O'shanda uni inkor etadigan odam qolmaydi. Ikkinchidan, men shuni tushunardimki, bizning hamma mulohazalarimiz behuda aylanayotgan g'ildirakday boshib bir ko'cha ichida aylanib qolgan. Biz har qancha yaxshi mulohaza yuritmaylik, masalaga javob ola olmaymiz. Oladigan javobimiz hamisha O teng O bo'ladi. Sababki, biz tanlagan yo'l aftidan xato bo'lsa kerak. Uchinchidan, shuni tushuna boshladimki, iymon tomonidan beriladigan javoblarda insoniyatning juda teran donoligi mavjud. Aql asosida ularni inkor etishga men haqli emasman. Eng muhimi esa faqat shu javoblardagina hayot savollariga javob mavjud. Men buni tushunardim, lekin bundan hech qancha yengillik ko'rmadim. Men endi har qanday iymonni qabul qilishga tayyor edim. Faqat bu iymon mendan aqlni bevosita inkor etishni talab qilmasa bo'ldi. Negaki bunday qilinsa yolg'on bo'lardi. Shu tarzda men kitoblardan buddizmni ham, islomni ham o'rgandim. Hammadan ko'ra ko'proq ham kitoblardan, ham atrofimni qurshab olgan odamlarning hayotidan xristianlikni o'rgandim. Tabiiyki, men hammadan avval o'z davramga mansub xudojo'y odamlarga, olim odamlarga, pravoslav dinshunoslariga, qari manaxlarga, yangi yo'nalishdagi pravoslav dinshunoslarga va hatto tavba tazarru bilan gunohlardan poklanishni targ'ib qiluvchi yangi xristian deb atalmish toifadagi xudojo'ylarga murojaat qildim. Men ularning etaklaridan mahkam ushlab olib, ulardan iymonlari qanaqa ekanini, hayotning ma'nosini nimada ko'rishlarini surishtirdim. Turli tuman masalalarda ularga imkoni boricha yon berganimga, har xil bahsu munozaralardan o'zimni tiyganimga qaramasdan, men bu odamlarning iymonlarini qabul qila olmas edim. Chunki ko'rib turardimki, ular iymon deb atayotgan narsa hayotning ma'nosini oydinlashtiradigan emas, aksincha xiralashtiradigan narsa edi. Ularning o'zlari ham iymonlarini qattiq tutgan bo'lsalar, buni meni iymonga olib kelgan o'sha hayot savoliga javob berish uchun emas, balki allaqanday boshqa, menga begona maqsadlar yo'lida qilishgan edi. Bu odamlar bilan muloqotga kirishganda, necha martalab mening qalbimda umid cho'g'lari yaltilladi. Shu umid cho'g'laridan keyin yana avvalgi tushkunlik, ilojsizlik holatiga qaytish men uchun juda ham istirobli bo'ldi. Ular menga o'z diniy e'tiqodlarini qancha ko'proq va batafsilroq bayon qilib bersalar, men ularning xatolarini shuncha ravshanroq ko'rar va ularning iymonlarida hayot ma'nosining izohini topaman degan umidlarim chippakka chiqayotganini his qilardim. Mening hafsalamni pir qilgan narsa bu odamlarning o'z diniy e'tiqodlarini bayon qilib berishayotganida men uchun hamisha yaqin bo'lgan xristian haqiqatlariga juda keraksiz va noaqli narsalarni qo'shib yuborganlari bo'lmadi. Yo'q, hafsalamni pir qilgan narsa bu emas. Meni bezdirgan narsa shu bo'ldiki, bu odamlarning hayoti ham xuddi menikiga o'xshash edi. Faqat farq shundaki, ularning hayoti o'zlari diniy e'tiqodlarini bayon qilib aytgan qoidalarga mos kelmasdi. Men aniq his qildimki, ular o'zlarini o'zlari aldayapti va ular ham o'sha men bilgan hayot ma'nosidan boshqa ma'noni bilishmaydi. Ya'ni, umring o'tayotgan ekan yashayver. Hayot ne'matlaridan imkoning yetgancha istifoda qilaver. Men buni shunga qarab angladimki, agarda ular azob-uqubatlar, muhtojliklar va o'limdan qo'rqishni mahv etadigan ma'noni bilganlarida, bulardan qo'rqmagan bo'lardilar. Holbuki ular, ya'ni mening davramga mansub bo'lgan bu xudojo'ylar, xuddi menga o'xshab to'q va farovon turmush kechirishar, farovonlikni ko'paytirish va saqlab qolish g'amini yeyishar, muhtojlikdan, istiroblardan, o'limdan qo'rqishar hamda dinga ishonmaydigan bizlarga o'xshab eng yaramas nafslarining gapiga kirib hayot kechirishardi. Biz dinga ishonmaydiganlardan ko'ra ular ko'proq gunoh botqog'iga botib ketishgan edi. Hech qanaqa mulohazalar meni ularning iymoni chin ekaniga ishontira olmasdi.
Meni ishontirishi mumkin bo'lgan birgina narsa bor edi. Ularning xatti-harakatlari shundan dalolat bersa-ki, hayotning ma'nosini bilishadi. Bu bilish esa ularga men uchun qo'rqinchli bo'lgan qashshoqlik, istirob va o'limdan tap tortmaslikka imkon beradi. Bizning davramizga mansub bo'lgan bu turfa xil xudojo'ylar orasida esa men bunday xatti-harakatni ko'rmadim. Aksincha, bunday xatti-harakatlarni men bizning davramizga mansub bo'lgan dinga ishonmaydigan odamlar orasida ko'rdim. Lekin bizning davramizga mansub xudojo'ylar orasida esa zinhor bazinhor ko'rmadim. Shunda men tushundim. Bu odamlarning iymoni men izlagan iymon emas. Ularning iymoni umuman iymon emas, balki hayotdagi ishratbozlik taskinlaridan biri xolos. Men yana angladimki, bu iymon balki taskinlikka yaramas ham. O'lim to'shagida yotib, jamiki gunohlarni uchun tavba tazarru qilayotgan Sulaymon payg'ambarni jinday xotirjam qilishga yarar, lekin u ko'pchilik odamlar uchun sira yaramaydi. Chunki bu odamlarning zimmasida boshqalarning mehnatlaridan foydalanib, vaqtichoqlik qilish emas, hayotni barpo etish vazifasi yotadi. Butun insoniyat yashamog'i mumkin bo'lsin uchun hayotga ma'no baxsh etib, yashashni davom ettirish maqsadida yashamog'i uchun ular ana shu milliardlar boshqa chinakam iymonni bilmoqlari kerak bo'ladi. Axir iymonning mavjudligiga meni ishontirgan narsa Sulaymon payg'ambar bilan Schopenhauer uchovimizning o'zimizni o'zimiz o'ldirmaganimiz bo'lgani yo'q. Balki milliardlab odamlarning hayot kechirib kelgani va hamon yashayotgani men bilan Sulaymon payg'ambarlarni o'z hayot to'lqinlarida ko'tarib kelganlari bo'ldi. 9-chi bo'lim. Shunda men qashshoq, oddiy o'qimagan xudojo'ylar bilan turli tuman darveshlar, manaxlar, mujiklar bilan topisha boshladim. Xalqdan chiqqan bu odamlar ham xuddi bizning davraga mansub qalbaki xudojo'ylar kabi xristian diniy e'tiqodiga ega edilar. Ularning xristian haqiqatlarga ham juda ko'p xurofot aralashgan edi. Biroq farqi shunda ediki, bizning davramizga mansub xudojo'ylarning xurofotlari ularning o'ziga mutlaqo kerak emas edi. Ularning turmushiga sira mos tushmasdi. Faqat o'ziga xos bir shiratbozlik ermagi edi xolos. Mehnatkash xalqdan chiqqan xudojo'ylarning xurofotlari esa ularning turmushi bilan shu qadar yaqindan bog'langanki, bu xurofotlarsiz ularning hayotini tasavvur ham qilib bo'lmaydi. Bu xurofotlar ular yashashining zaruriy sharti edi. Bizning davraga mansub xudojo'ylarning butun hayoti ularning iymoniga butunlay zid edi. Mehnatkash xalqqa mansub xudojo'ylarning butun hayoti ularning iymoni bergan hayot ma'nosini to'la tasdiqlar edi. Shunda men bu odamlarning hayoti va e'tiqodlariga sinchiklab qaray boshladim va qaraganim sari chuqurroq amin bo'la bordimki, bu odamlarning iymoni chin iymon. Bu iymon ular uchun juda zarur va yolg'iz shu iymongina ularga hayotning ma'nosini va yashash imkonini beradi. Bizning davramizda iymonsiz ham yashayveradiganlar ko'p. Ularning orasida zo'r bazo'r mingtadan bittasi o'zini xudojo'y deb tan olishi mumkin. Bunga qarama-qarshi o'laroq, ularning muhitida mingtadan bitta xudoga ishonmaydigan odam topilishi amri mahol. Bizning davramiz odamlarining hayoti bekorchilik ichida ermaklar bilan o'tadi va yana hamma hayotdan norozi bo'ladi. Bu odamlarning butun hayoti esa og'ir mehnat ichida kechadi va ular badavlat odamlarga qaraganda hayotdan kamroq norozi bo'lishadi. Bizning davramizga mansub odamlar muhtojliklar va azob-uqubatlar uchun taqdirdan ko'proq noliydilar va unga qarshilik ko'rsatadilar. Bunga qarama-qarshi o'laroq oddiy odamlar xastaliklar va g'am-g'ussalarni hech qanday noroziliksiz qarshilik ko'rsatmasdan xotirjam qabul qiladilar. Ular qat'iy ishonadilarki, bularning hammasi xuddi shundoq bo'lmoqli kerak. Boshqacha bo'lishi mumkin ham emas. Bularning bari Xudoning ne'mati. Biz qancha aqlli bo'lsak, hayotning ma'nosini shuncha kam tushunamiz. Istiroblar chekishimiz va qazoyimiz allanechuk yovuz bir masxara deb hisoblaymiz. Bunga qarama-qarshi o'laroq oddiy odamlar osoyishta bir tarzda hayot kechiradilar. Istiroblar chekadilar va o'z qazolari sari boradilar.
Ular iztirob chekkanda ham qandaydir xotirjam bo'ladilar, hatto mamnuniyatlari sezilib turadi. Bizning davramizda xotirjam jon taslim qilish, nola fig'onsiz tushkunlikka berilmay vafot etish kamdan-kam uchraydigan voqea. Bunga qarama-qarshi o'laroq xalq orasida nola fig'on bilan isyon ko'tarib, g'am-g'ussaga botib jon taslim qilish haddan tashqari kam uchraydi. Bu odamlar biz Sulaymon payg'ambar bilan o'zimiz uchun hayotning yakkayu yagona hisoblanadigan juda ko'p narsalaridan mahrum. Lekin shunga qaramay ular o'zlarini benihoya baxtiyor deb biladilar. Bunday odamlar haddan tashqari ko'p. Men tevarak atrofimga kengroq nazar tashladim. Mendan avval o'tgan va men bilan bir zamonda yashayotgan son-sanoqsiz odamlarning hayotiga chuqurroq nazar tashladim. Va shunda hayotning ma'nosini anglagan, yashashni va jon taslim qilishni biladigan 2ta, 3ta, 10ta emas, 100ta, 1000ta, millionta odamni ko'rdim. Fe'li, atvori, aqlli, ma'lumotli, mavqeiga ko'ra haddan tashqari xilma-xil bo'lgan bu odamlarning hammasi menga qarama-qarshi o'laroq hayotning ma'nosini bab-baravar darajada mukammal bilishardi. Muhtojliklar va azob-uqubatlarni boshlaridan kechirib, xotirjam mehnat qilishardi. Umrguzaronlik qilib vafot etishardi va bunda ma'nosiz, behuda narsani emas, ulug' bir ne'matni ko'rishardi. Shunday qilib men bu odamlarni yaxshi ko'rib qoldim. Men tirik odamlarning hayotiga qancha chuqur kirib borsam, men kitoblarda o'qigan va eshitgan shunga o'xshash odamlarning o'tib ketgan hayotlariga qancha chuqur kirib borsam, ularni shuncha ko'proq yaxshi ko'rdim va o'zim uchun ham yashash shuncha yengil bo'lib qoldi. Shu ahvolda 2 yilcha hayot kechirdim va menda inqilob sodir bo'ldi. Bu inqilob menda anchadan beri pishib yetilib kelardi. Uning uchqunlari hamisha men bilan birga edi. Menda shunday inqilob sodir bo'ldiki, oqibatda bizning davramizning hayotini badavlat olim odamlarning hayotini jinimdan battar yomon ko'rib qoldimgina emas, bu hayot men uchun butkul ma'nosini yo'qotdi. Bizning hamma xatti-harakatlarimiz, fikr yuritishlarimiz, ilm, san'at, bularning bari menga bir ermakday, tantiqlikday ko'rinib qoldi. Angladimki, bundan ma'no izlab bo'lmaydi. Hayotni ijod qiluvchi mehnatkash xalqning xatti-harakati esa menga birdan bir arziydigan haqiqiy ish bo'lib ko'rindi. Shunda angladimki, shu hayotga ato qilingan ma'no haqiqatdir va men bu haqiqatni qabul qildim. G'alati bir manzara, odamlar diniy e'tiqodlarga sig'inib, ularga zid tarzda hayot kechirganlarini ko'rganimda shu e'tiqodlardan bezib ketgandim. Ammo odamlar xuddi shu e'tiqodlarning o'ziga amal qilib yashaganlarini ko'rganimda, ular menga g'oyatda jozibador va oqilona ko'rindi. Shunda men nega bir vaqtlar bu e'tiqodlardan bezganimni, nega ularni ma'nosiz deb hisoblaganimni, endilikda esa nima sababdan ularni qabul qilganimni va juda ma'nodor deb hisoblayotganimni tushundim. Men adashganimni va qanday qilib adashganimni angladim. Men noto'g'ri fikr yuritganim uchun adashgan emas ekanman, balki gunohkorona hayot kechirganim uchun adashgan ekanman. Men angladim, haqiqat yuzini mendan yashirgan narsa fikrlarimdagi xatolik bo'lmagan ekan, balki favqulodda ishratbozlik sharoitida, maishatparastlik sharoitida baloyi nafsni qondirish yo'lida o'tkazgan hayotim bo'lgan ekan. Yana angladim, mening hayotim nima degan savolim va yovuzlik deb bergan javobim mutlaqo to'g'ri bo'lgan ekan. Xatolik shunda bo'lgan ekanki, faqat mengagina taalluqli javobni butun hayotga nisbatan qo'llabman. Mening hayotim nima deb o'z-o'zimdan so'rab, yovuzlik va ma'nosizlik deb javob olganman. Chindan ham mening hayotim baloyi nafsni qondirishga qaratilgan bo'lgan va shuning uchun ma'nosiz hamda yomon bo'lgan. Shuning uchun ham hayot ma'nosiz va yovuz narsa degan javob umuman odamlar hayotiga emas, yolg'iz mening hayotimga taalluqlidir. Men keyinchalik Injilda topganim haqiqatni angladim. Unga ko'ra odamlar yorug'likdan ko'ra ko'proq zulmatni yaxshi ko'rganlar. Yoki ular yovuz ishlarni ko'p qilishgan, sababki yomon ish qiladigan har bir odam yorug'likni juda yomon ko'radi va ishlari fosh bo'lishidan qo'rqib yorug'lik sari bormaydi. Men angladimki, hayotning ma'nosini tushunmoq uchun hammadan avval hayotning o'zi ma'nosiz va yovuz bo'lmasligi kerak. Shundan keyingina aql bilan uni tushunib olsa bo'ladi.
Men o'z-o'zidan ko'rinib turgan ana shu haqiqat tegrasida nima uchun bu qadar uzoq o'ralashib qolganimning sababini tushundim.